Aziz qo'shqovozlar. Biz Farg'ona viloyati Tashloq tumanidan o'sha mashhurbek Muhammad Rozni qo'xonalariga yetib keldik. Mana Muhammad Roza addin Qirg'izistondan keldi ekan. Bitta qo'y enasi, uchtasi bolasi ekan. Noyobini. Qarang. Chuvni qaranglar, dumni qaranglar bu qo'ylar. Hormasinlar, Boburjon. Bular qatta olib keldiz bular noyoblarini. Qirg'iziston, oh, dumini qarang bular. Bu qo'chqormi, sog'lommi? Hammasi sog'lom, enasi ham, bolalari ham sog'lom. Bu egizak ekan-a? Egizaklar nima? Hammasi komplek. 3 yil 4 yildan keyin bor bular 5-6 ming to'lib ketadi, bular 1-2 ming to'lib ketar ekan-da, ko'paysin. Nas. Ha bular xullas puli nimasi buni? Nima deyapti bu puli? Nech pul deyapsiz? Aslarida o'shki 400 dollar yeraman o'sha. 400 dollar yeb, to'rog'ini 400 dollar, 100 dollardan. Bu egizakni 300 dollarga beraman. Mana egizaklar azizlar. Uka bolasi emyapti mana. Bu ham 100 dollardan, hammasi qo'yib 100 dollardan. Hammasi 100 dollarda, 400 dollar, 700 dollar bo'lsa, dastlabkalar ichida olib berasiz. Ha, urushini qarang. Azizlar. Emi ular yishqim ketdi, qarang qo'ylar mana. Bular hali burungi qo'ylardan ayanchli. Dumini qarang bular. Bular hozir ham emashkilar, suti katta. Bundan boshqa qo'chqorchalaringiz ham bor ekan, ularni ham chiqaramiz hozir. Yo'llar aqlib berasiz. Dastlabkalar bor. Lubboy joyga jo'natavorasiz. Xudo xolasi, nasib qilsin. Har bir bandaga mashina qo'ylar nasib qilsin, ko'paytirsin. Bu harakatda mahallani olli qo'y bo'lib turadi. Bunaqa qo'y yo'q. Toshkentliklar olsa ham noyobi, Farg'onaliklar olsa ham noyobi, Andijon olsa noyob. Qarang. Qo'chqorlaringizni ko'rsatamiz endi-ku. Mana azizlar, mana. Bir xilda ikkita edilbay bor ekan. Qo'ylar uzun, nihoyatda pokiza. Qaranglar, bo'ynini qaranglar, uzunligini qo'ylar. Bu ko'y edilbay nech pul deyapsiz? Ming marta maqtamanglar, bir marta tas taslatib qo'yinglar. 400? Ya hammasi dollarmi bu? Azizlar, nima deyapti ular? Like bos, obuna bo'linglar deyapti. Gazni bosamiz deyapti. Qo'ydi qaranglar. 400 dollar harakatda. Yaxshi, normalni. Kamaytirib beringlar telefon qilib. Telefon qilib, aka, mana shu Edilbayni siz ikkita chiqarayotganmiki, tanlashga osonroq bo'lsin deb chiqaryapti. Yana usori qo'zilari bor ekan, qoralaridan bor ekan. 400 dollar deyaptilar, dastlabkalar bor. Qayerga desalar olib berishadi. Like bosib obuna bo'lasizlar. Mana shunaqa noyobidan chiqaramiz, xudo xolasi. Mana aziz obunachilar, navbatda usori qo'zilar ekan. Mana qo'zilar. Mana navbat bilan. Bular hammasi qo'chqormi? Qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Jami 7 ta ekan-a? 7 dona qo'ylar obunachilar. Bular optimal yangi nech pul? 1400. Optimal yangi 1400 dan. Yakkala olgangachi? Yakkala olgangi 1.5. Yakkala olgangi 1.5. Optimal yangi 1400 dan. Kamaytirib beringlar. Dastlabkalar bor. Yo'llarda qilib berasiz. Bularanimi? Aziz obunachilar, buni gaplashasizlar. Mavoda arzon bermasa aytasizlar, o'zim men o'zim bu bolalardan besorab berib yuborishim mumkin. Atiya like dor-dor qilib bosasizlar, obunani bo'lasizlar, addushi qilib bundan zo'r qo'ylar chiqaramiz, bundan arzon qilib chiqarib beramiz. Yo'yo'da tanaffus bo'lib qolyapti, mana bozorda to'g'risi noqulay bo'lyapti olishga.
daha halası sezon kılıyor, tağlanı alaz. Yani atıya sabır kılığımız 20 gün kaldı. 15 gün, 20 gündeyken hakiki tağını alamız. Yani koyucular uzunmuz, koyucular tokka haydadı, adırıya haydaştı. Bu da o halası 20 gündeyken hemen bana tağda yapışlamız. Ne yapıp, hiç bir nakası bulmayan nasan kılığımız. Ana kuzular. Ana kuzular. Sağ olun, selamet olun. Like basın, abone olun, gazını basalım. Sağ olun.